assalomu alaykum kanalimiz obunachilari bugun sizlarga suyakli sho'rvaning foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz suyak sho'rva bo'g'im suyak quruq soch tirnoq teri to'qimalarining tarkibiy qismini yaxshilaydi vena arteriya hamda kapilyar qon tomirlar devorini mustahkamlaydi insonning yoshi ulg'aygan sari tanada tabiiy kallagen ishlab chiqilishi kamayib boradi natijada teri elastikligini yo'qotadi ajinlar paydo bo'ladi soch va tirnoqlar sekin o'sa boshlaydi bunday paytda eng yaxshi davo suyak sho'rva ichishdir tayyorlash tartibi suyaklar past alovda 8-24 soat davomida qaynatiladi bu vaqtda uning tarkibidagi barcha foydali moddalar va yoshartiruvchi kollagenlar sho'rvaga aylanadi va buni boshqa hech bir mahsulotdan topa olmaysiz